Qadimda bir ulamo mana shu Oshiro kunida oilasiga kengchilik qilish haqida tavsiyalarni berganda, jamoat ichida o'tirgan bir faqir inson, kambag'al inson o'ziga o'zi va'da qilibdiki, Oshiro kuni men uyimga oshiro oshini pishirib beraman. Inshaalloh yil davomida bo'lmasa uyimda mana shunday kengchilik bo'lsin. Xolis yondashdi, lekin mablag'i yo'q. Bir boy musulmonning oldiga borib iltimos qilibdiki, menga ozgina qarz berib turing. Shu Oshiro kuni bir osh qilib bersam, oilam bilan zora men ham yil davomida xonadonimda osh bo'lsa, ovqat bo'lsa. Yaxshi gap debdilar. Peshinda keling, men sizga o'sha mablag'ni beraman. Peshinda kelsa, asrda keling. Asrda kelgan ekan, siz qanday odamsizki, bera olmayman deyotganimni tushunmaysizmi? So'raverasizmi debdi boy. Bechora xijolat yig'lab chiqib ketsa, o'sha odamni qo'shnisi g'ayridin, musulmon bo'lmagan bir inson chaqirib qopti. 3 marta keldingiz, endi yig'lab ketyapsiz.